Assalomu alaykum aziz tinglovchi. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga like bosish esingizdan chiqmasin. Like bosgan insonlardan Alloh o'z marhamatini ayamasin. Bir bo'lgan voqeani bir kelinchakning nomidan aytib bermoqchiman. Men kelin bo'lib tushgan xonadon egalari tashqaridan juda ahil, birovni dilini og'ritmaydigan, ko'ngli bo'sh insonlarga o'xshar edilar. Lekin niqoblar to'ydan keyin yechildi. Aft basharalar to'ydan keyin oshkor bo'ldi. Men astag'firulloh deyishdan charchamay qo'ydim. Turmush o'rtog'im chekib ayvonda yotar. Uning akasi o'z xonasida televizor ko'rib yotirar. Keksa qaynonam hovlida xaskash olib tomorqalarni tozalar. Falaj bo'lib yotib qolgan qaynota esa suv beringlar deb baqirganda unga labbay deydigan va suv beradigan mard topilmasdi. Avvaliga boshim tinib, shunaqa odamlar ham bor ekanmi deganman. So'ng sekin asta ko'nikishni boshladim. To'yimdan ko'p o'tmay bir kuni ovsinim baliq qovurib qaynotamni xonasiga olib kirib ketdi. Na qaynonamni va na boshqalarni chaqirdi. Hayratim oshdi. Qaynotam go'rkovlik qilgan ekanlar bir paytlar. Keyin bu ishni mullakam davom ettirgan. Erim esa akasiga yordamchi. Kunlar, oylar, yillar o'tdi. Yoz mahali hovli ko'chaga suv sepib uyimga kirib ketdim. Soat ertalab 6lar bo'lib qolgan edi. Derazam ochiq. Hali hech kim uyqudan turmagan. Bir payt qaynonam meni chaqirib qoldilar. Suv kelibdi, tashib oling dedilar. Alamdan o'tirib yig'lab oldim. O'shanda 7 oylik homilador edim. Uyimizda 2ta erkak bor. Qaynonam o'g'illarini chaqirmay, tug'ishi yaqin qolgan kelinini chaqirganlari menga alam qilib ketdi. Chelakini olib qo'shni tarafdan 4-5 marta qatnab suv tashidim. So'ng hammaga nonushta tayyorladim. Choydan keyin yig'ib terib soat 9lar atrofida xonamga kirib ketdim. Qaynonam yana chaqirdilar. Mullakangizga osh isitib bering. Ertalab u faqat osh yeydi, dedilar. Mullakamni bora-bora yomon ko'rib qoldim. Ovsinim ertalab ishga ketadi. Erini choyini tayyorlab ketmaydi hatto. Ham erimga ham uning akasiga kun bo'yi xizmat qilish meni ortiq asabiylashtiradigan bo'lib qoldi. Sabrim tugab, qaynonamga gap qaytaradigan bo'lib qoldim. Faqat birov o'lsa qabr kavlashadi. Boshqa payt esa uyda xirt bekorchi dam olib yotishadi. Ularni hech birini namoz o'qiganini, Qur'on o'qiganini ko'rmadim. Erim to'ydan avval men va onam namoz o'qiymiz degandilar. Lekin hammasi yolg'on edi. Oilamizda hattoki tahorat qilgan odamni ko'rmadim. Ramazon oyi keldi. Har tugul roza tutadiganlar topildi. Erim Ramazonda roza tutishni boshladilar. Taroveh namozlariga qatnaydigan bo'ldilar. Ramazon tugagach esa hammasi yana o'z holiga qaytdi. Farzandim 8 oylik tug'ildi. Qaynotam yotgan yerlarida ko'p siyib qo'yadigan bo'ldi. Kunda 3-4 marta choyshab almashtirardim. O'sha kuni ham kir ko'payib ketib, qo'lda ko'p kir yuvgan edim. Mag'zavasini esa takror-takror ko'tarib, hovli orqasiga to'kib kelardim. Kamiga ovsinim paxtaga ketgan, eri va bolalari menga qolgan edi. Nimjon kasalvand bola bilan shifoxonadan chiqdim. Shu bilan bolam yaxshi o'smadi. Bora-bora hayotimda erimning hurmati kamayib ketdi. Mullakamni esa gapirmasam ham bo'ladi. G'irt to'nka. Ko'chada supada yotadi. O'lik kutib. Nashasini chekib bo'lib, menga baquvvat ovqat qilib ber deydi. Mozordagi ehson qutisiga yig'ilgan pullarni olib o'ziga ishlatadi. Suyuq ovqat qilsam, to'polon qiladi.
xonamga kirib yig'lab-yig'lab olaman. Qo'limga Qur'on ololmayman. Imkonim bo'lmaydi. Ota-onamga necha marta shikoyat qilmoqchi bo'ldim, lekin taqdirim shu bo'lsa, ular nima ham qilib berishar edi. 9 yil o'tib qaynotam vafot etdilar. Oilaviy muhit o'sha. Mullakam hali ham xotinini ishga jo'natib, mendan xizmat talab qiladi. Bir kuni urushib ketdim. Yaqinda esa portladim. Men sizga oshpaz yoki xizmatkor emasman. O'zimni 3ta bolam bilan ishim yetarli. Xotiningizni uyda olib o'tiring. Menga nomahramsiz dedim. Mullakam esa seniga aka bo'laman. Kelinsan. Xizmatkorsan, kerak bo'lsa qilasan deb javob qaytardi. Hozir gaplashmay qo'ydim. Gaplashsam hazilni ham oshirib yuboradi. Ishtonimni og'ini tikib ber deydi. Qachondir bular ham chiqib ketar, alohida ham bo'larman. Lekin qachon? Bolalarim uchun sabr qilyapman. To'lib toshib ketdim. Mullakam va xotinini ovozini eshitsam bo'ldi. Oyoq qo'lim titrab mazam bo'lmaydigan bo'lib qolganman. Chunki ovsinim eriga gijgijlab janjal chiqargan. Bu uyda yashagim kelmaydi. Ota-onam esa qarib qolishgan. Qayerga ham boraman? Taqdirim shu bo'lsa, nimayam qilaman? Boshqa ilojim yo'q. Alloh, o'zing sabr ber.